Habibulloh Saidov 1984-yil 25 noyabr Denov tumanida tavallud topgan. Aksaray qurilish kompaniyasi asoschilaridan biri hisoblanadi. 20 yildan ortiq tajribaga ega tadbirkor, 7 yildan ortiq tajribaga ega quruvchi. Aksaray qurilish kompaniyasi orqali shu vaqtga qadar Kislorod House, Shunch, Fresh House, Dormont House, Guliston Soybo'ya, Modern House, Denov shahri va Boysun tumanidagi Yangi O'zbekiston uylari, ko'plab davlat muassasalari, maktablar, shifoxonalar kabi ko'plab qurilishlarni amalga oshirib kelgan. Shuningdek, Habibulloh Saidov Istiqlol nomli oziq-ovqat brendi asoschisi va ko'plab oziq-ovqat brendlarining Surxondaryo viloyati bo'ylab dileri sifatida faoliyat yuritib kelmoqda. Halollik, mijozlar manfaati, mas'uliyatlilik kabi xislatlarni chuqur qadrlaydigan tadbirkor Habibulloh Saidov 500 ga yaqin insonlarni doimiy ish bilan ta'minlab keladi. Hozirda Surxondaryo viloyati Denov tumanida Aksaray kompaniyasi tomonidan 6000 dan ziyod uylarni o'z ichiga olgan yirik qurilish yangi Denov loyihasiga rahbarlik qilib kelmoqda.